Assalomu alaykum aziz onajon, otajon, ukalarim. Qalaysizlar? Mani ishlarim zo'r. Birov mani urayotgani yo'q. So'kayotgani yo'q. Hech kim sochimdan ushlab mana bunaqa qilmaydi. Pol sapog'da bilasiz dada. Shuni tovoni bilan sekin tepishi mumkin xolos. Armiyada ovqatlar zo'r. Ertalab makaron, obedda ham makaron. Menga kechqurungi ovqat yoqadi, palov, makaron palov. Dada, oyog'imni razmeri necha edi? 41 mi 42? 35 kiyapman, bo'lyapti dada. Men dada sizdan xafaman, katta o'g'il, katta o'g'il derdingiz, akang yo'q derdingiz. 38 akam bor ekan dada. Yaqinda Surxondaryolik akam bilan tanishdim. Akalarim har safar panatga berganda ko'zlarimga yosh keladi dada. Men armiyada bitta ko'p narsani tushundim. Bizni ko'p ahmoq qilishgan ekan, ruschani o'rgandim. Armiyada inson hamma narsani o'rganar ekan. Tikish, bichish, kir yuvish, buxangadan tort qilishni o'rgandik. Bosh yorilganda sochni uchidan qanday tikish kerak, shundan o'rgandim. Zo'rdan zo'r ko'p ekan dada. Mana og'anim jahon chempioni. Yaqinda pol yuyapti. Narigi og'anim telixida. Hozir har kim katta akalarga alla aytyapti. Erkak erkak allasa ham g'alati bo'lib ketarganda. Armiyada-chi? Armiyada. Ona to'g'ri aytgan ekansiz. Armiyaga borsak ko'zing ochiladi deb. Aniq ochildi ona. Ko'z ochildi, bosh. Ketganimcha yopilmasa bo'ldi ish qilib. Boshga tushganini ko'z ko'radi, to'g'ri aytishgan ekan. Aniq ko'rdim, g'isht tushdi ona. Taburetga tushdi ona. Qazon tushdi ona, qolganini ko'rolmay qo'lim qushimga ketib qolma. Odam uchmaydi derdilar, odam ucharkan. Uncha ko'p emas, 1 metr, 2 metr. Mana akalarim 3 metr uchirishdi. Armiyada lekin zerikmayapmiz, har xil o'yinlar o'ynayapmiz. Qo'l sindirish, tish to'kish, burun shishirish. Navro'z kunlari ko'pkari o'ynayapmiz. To'g'ri, ot yo'q-u, biz ot bo'lib turibmiz, akalar chavandoz. Ot kamligi uchun menga ikkitasi o'tiruvdi. Oyog'imdan tuyoq o'sib chiqdi ona, tuyoq. Yaxshi soldatlarni 5 kishini tanlab olib bahorda lola sayliga olib chiqdi. Hammamiz maza qilib lola terdik. Ertalabga 3 vagon tosh yuklab, maza qilib lola terib, kelishga 4 vagon sement yuklab keldik. Onajon, sizlarga atab she'r yozdim. Esimdadir o'sha damlar. O'zi uchar. Akalarni tepishi, betingga choy sepishi, tepganida xuddi qushdek uchardim, mehr bilan oyoqlarim quchardim. Kir yumagan qo'llarim ham yuvdi kir, kiyimlarim dazmolladim, birma-bir dazmolladim, hatto naski shimlarni choylar damlab dada dedim kimlarni. Terminator bu azobni ko'rmagan, qip yalang'och qorda hech ham yurmagan. Mayli, qancha ursa ham xizmatim, dem bilimni sotmayman, xizmat qilgan joyimdan chuma bo'lib ketmayman.